Keyin qayerdan keldingiz? Ulardan oling, mandan olmang, anundan oling. Mana bu Qashqadaryodan kelgan. Qashqadaryodan. Qayerdan keldingiz? Qashqadaryoga keldingizmi? Qashqadaryodan. To'xtang sizlar, to'xtang. Yoqyaptimi, yo'qmi? Qalay havolar qalay? Zo'r, gaz zo'r. Nimachi, batdi atmosfera, mana u tabiat nima bu deyapti? Atmosfera zo'r. Tabiat toza. Havoni yutinglar deyaptimiz. Masha, yoqdimi sizlarga? Siz qayerdan keldingiz? Qashqadaryo. Qashqadaryo, siz ham Qashqadaryo. Kelamiz. Oilaviy ham kelasiz. Oilaviy yana kelamiz. Yana kelasizlar, a? Bahorda nasib bo'lsa. Ana, maşalloh, bu havosi boshqacha ekan. Keyin sizlar qayerdan keldilaring? Biz Sharsharaga borib zabt etdik birinchi. Maza qillaringmi? Sizlar ham Qashqadaryodanmi? Hamma Qashqadaryodan, a? Batdi atmosferalar yoqdi, mana u tog'lar chiqdilaring, a aka? Degan suvlar ustlarimizga muzlab maza qilib keldik. Voh, maşalloh. Salomat bo'linglar. Bu xalqimizga tavsiya qilasizlarmi? Mana shu 600-700 kilometrdan kelgani arziydimi? Arziydi, arziydi. Juda ham arziydi. Ana do'stlar, men sizlarni albatta aldaganim yo'q. Kelinglar albatta maza qilib, mana shunaqa qilib dam olib, mana albatta mana shu kottejlar hammasi xizmatga tayyor. Mana bu yerda bolachalar ham o'ynaydi mana. Bolachalarning o'yingohi bor. Borgan sari mana rivojlantiraveramiz mana shu ishlarga. Layklarni bosib. Ha? Assalomu alaykum.